aziz o'quvchilar sizlar bilan yana youtube darslari orqali ko'rishib turganimizdan bahoyatda mamnunmiz ho'p bugun qaysi mavzuni o'tamiz deb qiziqayotgan bo'lishingiz mumkin biz bugun sizlar bilan vesel prepozitsona ya'ni o'zgaruvchan predloglar haqida gaplashamiz veel o'zgaruvchi predloglar ho'p bular qanaqa predloglar qanday qilib o'zgaradi bularni qanday qo'llashimiz mumkin kabi savollarga hozir birma bir javob topishingiz mumkin aynan mana shu videoda ho'p birinchi keling sizlar bilan ya'ni o'zgaruvchan predloglarimizni yozib olamiz bular qaysilar bular in auf ubir hinter vor, neben, an va zwischen predloglari hisoblanadi aynan mana shu predloglarimiz dativ va akkuzativ kelishiklarini talab qiladi dativ va akkuzativ kelishlarini talab qiladi aynan mana shu yerda sizda savol tug'ilishi mumkin qachon dativda qachon akkuzativda biz bu predloglarni ishlatamiz aynan mana shu savolingizga javob bu savollar ya'ni qayerda va qayerga savoli hisoblanadi agarda siz qayerda so'rog'iga javob bermoqchi bo'lsangiz unda dativ predlogi bilan bu dativ kelishigi bilan bu predloklarimizni ishlatasiz demak savolimiz qayerda bo'lsa ya'ni nemis tilida vo bo'lsa biz dativ kelishigi bilan predloklarimizni foydalanamiz qo'llaymiz agarda savolimiz qayerga bo'lsa ya'ni nemis tilida vohin edi to'g'rimi unda biz bu predloglarimizni akkuzativ kelishigida qo'llaymiz qanday qilib deysizmi keling ko'p ham gapimizni cho'zmasdan birdan maqsadga o'ta qolamiz Undan oldin biz siz bilan kelishiklarimizni ko'rib olaylik turlanishini ya'ni bizda artikellar boradi va aynan ana shu artikellar bizda kelishiklarda turlanadidi to'g'rimi kelishiklarimiz qaysilar edi bular nominativ dativ va akkuzativ bizga kerak Genitiv kelishigimiz ham bor edi lekin genitiv kelishigini bizga hozir kerak bo'lmaganligi uchun uni yozmadim nominativda artikellarimiz de di va das edi to'g'rimi va ko'plik formamiz bor edi bu di edi ko'plik formamiz bor edi di edi der rodimiz dativda demga o'zgarar edi di derga das ham demga va di denga o'zgarar edi to'g'rimi ya'ni ko'plikda va der akkuzativda denga di akkuzativda o'zgarmasdan o'zi holicha qolardi das ham xuddi shunday ko'plik ham xuddi shunday ya'ni faqatgina мужсkoy rodimiz dnga o'zgarar edi akuziti to'g'rimi aziz o'quvchilar ho'p aynan mana shunday biz bularni turlanishini ya'ni artikllarimizni turlanishini takrorlab oldik bu esingizda qolsin endi biz mavzuyimizga qaytamiz ya'ni in predlogi haqida gaplashamiz birinchi in predlogi turibdi bizda in predlogining tarjimasi qanday edi bu ichida va ichiga degan ma'nolarni bildiradi ichida va ichiga degan ma'nolarni bildiradi qachon ichida qachon ichiga bu qanday bo'ladi deb tushunmayotgan yani, bo'lishingiz mumkin keling bu narsani misol orqali sizlarga tushuntirib beraman ya'ni mana qo'limda bakal turibdi to'g'rimi bu das glas edi nemis tilida buni ruchka deb oladigan bo'lsak der kuli siz aytasiz men ruchkani bokal ichiga qo'yyapman deysiz to'g'rimi ya'ni eh ligi den kuli in das glas bo'lgandan keyin ichiga deb foydalanishim kerak demak qayerga qo'yyapman degan savolni beryapmiz to'g'rimi demak biz akkuzativni ishlatishimiz kerak dasni akkuzativi das edi demak in das glas shaklida ishlatasizlar ya'ni ixligi den kuli in das glas bo'lsa ya'ni predlogimizni biz akkuzitiv bilan ishlatyapmiz chunki gapimiz qayerga degan savolga javob bo'lyapti ya'ni men ruchkani qayerga qo'yyapman men ruchkani bakal ichiga qo'yyapman ixligi ich den kuli in dasglas tushunarlimi aziz o'quvchilar endi sizga savol ruchkamiz qayerda turibdi bokal ichida demak der kuli steht in der das glasni datifi demga o'zgaradi to'g'rimi demak in dem glas shaklida ishlatyapmiz chunki biz qayerda turibdi deyapmiz to'g'rimi ya'ni ruchka qayerda turibdi bokal ichida turibdi demak der kuli shtet im glas in dem glas shaklida bo'ladi aynan mana shunday ishlaydi o'zgaruvchan predloglarimiz ya'ni agarda siz qayerga so'rog'iga javob bo'layotgan bo'lsa gapingizda unda siz bu predlogimizni akkuzativ kelishigi bilan ishlatasiz agarda sizdagi gapingizdagi savol qayerda so'rog'iga javob bo'lsa demak unda siz dativ prepozitsionni dativ kelishigi bilan ishlatasiz ya'ni veksel pr dativ kelishigi bilan ishlatasiz demak ixlige den kuli in das glas qayerga qo'yyapman bakal ichiga ich den kuli in das glas und der kuli steht in dem glas va ruchka bakal ichida turibdi tushunarlimi endi keling keyingi prelogimizga o'tamiz bu auf auf qanday tarjima qilinadi. auf ustida va ustiga shaklida tarjima qilinadi yana bakalni olamiz va misol tariqasida sizlarga ko'rsatib beraman ya'ni ich li den kuli auf das glas ya'ni men ruchkani bokal ustiga qo'yibman. qayerga qo'yyapman bakal ustiga shuning uchun ham das glas edi bakalni rodi bizga kerak to'g'rimi chunki biz qayerga qo'yyapmiz bakal ustiga shuning uchun ham bizga bokalni artikeli kerak va aynan das artikelni akkuzativda turlanishini olamiz chunki gapimiz qayerga so'rog'iga javob bo'lyapti to'g'rimi bokal ustiga qayerga demak ixlegi den kuli auf das glas ya'ni auf ustida ustiga degandan keyin auf das glas va der Kuli steht jetzt auf dem glas demak hozir ruchka turibdi bokal ustida ya? tushunarlia ya'ni agarda narsalarimiz biror narsa ustida tegib turgan bo'lsa unda siz aufni ishlatasiz davom etamiz Über ham ustida va ustiga degan ma'nolarda keladi de. bu narsani o'chirib tashlayapman Xo'p, ustida va ustiga lekin auf bilan ubirni farqi u biror narsa ustida tegib emas balki muallaq holatda turishi muallaq holatda bu qanday bo'lishi mumkin deysizmi misol uchun ruchka bakal ustida tegib emas muallaq holatda turibdi ya'ni albatta narsalarimiz o'z o'zidan tepada turmaydi balki biror narsaga osilib yoki men misol uchun ruchkani o'z qo'lim bilan bokal ustida ushlab turibman aynan mana shu gapimizni aytaylik nemis tiliga tarjima qilishimiz kerak bo'ladi ya'ni Ich lege den Kuli über das Glas. ya'ni men ruchkani bokal ustiga qo'yyapman deyishimiz biroz hatto um, ushlayapman desak bo'ladi ya'ni men bokal ustida uh, ushlayapman deyishimiz mumkin bokal ustiga qo'yyapman bunda tegib turish kerak o'shaning uchun mana shu yerda chalg'imang uh, va ustida bo'lsa demak hozir bokal ustida turibdi ya'ni der Kuli eis über dem glas bu yerda dativ kelishigi bilan demni ishlatdik to'g'rimi chunki o'sha qayerda turibdi so'roqga javob bo'lyapti endi davom etamiz hinter orqasida va orqasiga degan ma'nolarda keladi ya'ni ich lege den kuli hinter das glas ya'ni orqasiga qo'yyapman bokalni ruchkani bokalning orqasiga qayerga bokalning orqasiga qo'yyapman ich lege den kuli kuli hinter das glas der steht jetzt hozir endi qayerda turibdi bokal orqasida ich lege den kuli hinter das glas kuli steht jetzt hinter dem glas tushunarlimi aziz o'quvchilar demak siz biror bir ish harakatni bajarayotganingizga e'tibor qiling shunda qo'yayotganingizda qayerga qo'yyapman deyapsiz va uje allaqachon ya'ni siz qo'yib bo'lganingizdan keyin siz dativ kelishigi bilan ishlatyapsiz ya'ni u allaqachon turibdi orqasida to'g'rimi yoki bo'lmasa aytishingiz mumkin faqatgina bakal bilan emas balki boshqa narsalar bilan ham siz ishlatishingiz mumkin ya'ni siz aytishingiz mumkin mashina uy orqasida turibdi das auto shtate hinter dem haus ya'ni das haus to'g'rimi va biz qayerda turibdi deganimiz uchun ham das hausni dativda kelishigida turlangan ya holatini ya'ni demni olyapmiz hinter dem haus yoki bo'lmasa siz aytishingiz mumkin men parkovka qilyapman mashinamni uyning orqasiga ich parki mein auto hinter das haus qayerga parkovka qilyapsiz uy orqasiga aynan mana shu gapni yozib berishim ham mumkin ya'ni ich parki mein auto hinter das house uy orqasiga parkovka qilyapman va das auto steht hinter dem haus mashina uy orqasida turibdi tushunarlimi aziz o'quvchilar unda davom etamiz bu for for bizda qanday holatda keladi gapimizni yozib olgan bo'lsangiz gapni o'chiryapman hop for bu oldida degan de ma'noda de keladi de. oldida va oldiga ana boyagi gapimizni endi orqasiga emas balki oldiga yoki oldida deb tuzishimiz mumkin das auto steht vor dem Haus. mashina uy oldida turibdi das auto park e for das Haus. men mashinani uy oldiga parkovka qilyapman shaklda tuzishingiz mumkin va bunda sizga for predlogi yordamga kelyapti ya'ni oldiga va oldida endi keyingi predlogimiz bu neben Neben, yonida va yoniga ma'nosida de. keladi demak neben yonida va yoniga siz aytishingiz mumkin apteka uy yonida turibdi ya'ni apteka uy yonida joylashgan deyishingiz ham mumkin Die Apotheke liegt neben dem Haus. ya'ni apteka uy yonida joylashgan siz aytishingiz mumkin men shkaf yoniga televizorni qo'yyapman deyishingiz mumkin eh lege ben Fernseher neben dem Neben ben Schrank, ya'ni der Schrank bo'lganligi uchun der shrankni akkuszitivi den shuning uchun ham biz shkaf yoniga neben den shrank holatida nima qildik turlab gapimizni tuzdik ya'ni ich lege den Fernseher neben neyben den shrank men televizorni shkaf yoniga qo'yyapman kabi ya gapimiz bo'ldi to'g'rimi endi keyingisi predlogimiz keyingi predlogimiz bu an predlogi hisoblanadi an yonida bu predlogimiz ham yonida va yoniga shaklida tarjima qilinadi faqat an bilan neybnni farqi an tegib turishi tegib turgan holatda bo'lsa siz anni ishlatasiz a an neybn tegmasdan yonida turishi hisoblanadi yana bakalimizni olaman ya'ni ich liga den kuli an das glas ya'ni men bokal yoniga ruchkani qo'yibman. yets endi esa hozir esa bokalimiz yonida nima turibdi tegib ruchkamiz turibdi yet steht der kuli an dem glas tushunarlia ya'ni dativ va akkuzativ predloglari, akkuzativ kelishigida predloglarimizni turlab qo'yyapmiz Xo'p, zwischen bo'lsa orasida shaklida tarjima qilinadi orasida va orasiga ya'ni siz ikkala ikkita narsa orasiga biror narsani qo'ymoqchi bo'lsangiz svishenni ishlatasiz tasavvur qiling qo'limda ikkita bokal turibdi va men ruchkani o'sha ikki bokal orasiga qo'yibman. Ich lege den kuli zwischen den zwischen äh, die Gläsern. ya'ni men ikkala bokal orasiga ruchkani Ich lege den kuli zwischen Gläsern. Zwischen die Gläser desam demak bu yerda akkuzativ formasini faqat ko'pliknikini ishlatdim chunki bokallarimiz ikkita to'g'rimi ya'ni ich lege den kuli zwischen die Gläser. ya'ni glasni ko'pligi glezar edi va artikli ko'plik bo'lganligi sababli albatta di bo'ladi va di artikli kuzitivda di shaklida turlanadi to'g'rimi aynan mana shunday holatda gapimiz den zwischen zwischen die die Gläser und der steht den Gläsern shaklida bo'ladi demak ruchka ikkita bokal orasida turibdi demoqchi bo'lsangiz siz dativdan foydalanasiz va ko'pligimizni dativ shakli den edi demak shuning uchun ham zwischen den gleyzarn shaklida bo'ldi gapimiz ho'p mana aziz o'quvchilar bugungi veksel prepozision mavzuimizni ham sizlar bilan ko'rib chiqdik umid ki, mavzu sizlarga tushunarli bo'ldi biroz chalkash bo'lgan bo'lishi mumkin mavzu ya'ni biroz chalkashayotgan bo'lishingiz mumkin lekin menimcha ko'proq mashq mashqlar ustida ishlash va ko'proq aynan mana shu predloglar bilan gap tuzish bu chalkashliklarni bartaraf etishda işte sizga judayam katta yordam beradi va siz bemalol ko'plab mashqlardan keyin hech qanaqa qiyinchiliklarsiz chalkashliklarsiz bu mavzuni bemalol o'rganib olasiz degan umiddaman agarda video darsimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa albatta like tugmasini bosib qo'yish videoni nemis tilini o'rganayotgan do'stlaringiz bilan ulashish va izohlarda dars haqidagi o'z fikrlaringizni yozib qoldirishni yodingizdan chiqarmang xayr salomat bo'ling